Sinfdosh, ey sinfdosh, unutma do'stlaringni, eslab yuraylik Voy. maktablarni. Tadbirga tayyorlanyapsizlarmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy, gitaristmisiz? Ha? Voy. Do'stlarim, kuylayin man sizlarga. O'shal dilrabo qora ko'zlarga. O'shal kambag'al yaxshi bolalarga. Oh, onajon. O'g'lin mushtoq kutgan onalarga. O'shal kambag'al yaxshi bolalarga. Oh, onajon. O'g'lim mushtoq kutgan otalarga. Mana shunaqa narsalar aytinglar tadbirga, unaqa narsalar aytmalaring. Давайте. Bunyod Zaidovich, Ha? o'tirib chiqqanmisiz? 2019-yil karantin payti. Maskasiz yurganim uchun tushib qolganman 15 sutkaga. Зато hech kimni sotmaganman.